Biz bugungi video lavhamizda oddiy aspirin dori vositasi yordamida terida hosil bo'ladigan yorilishlardan, ya'ni rastejkalardan xalos bo'lish haqida foydali bo'lgan ma'lumotlarimizni aytib o'tamiz. Inson tanasidagi eng katta organ bu teri yuzasi bo'lib, inson terisida sodir bo'ladigan o'zgarishlar organizmdagi boshqa ko'plab faktorlar bilan uzviy bog'liq bo'lganligi sababli terining tashqi sohasida sodir bo'ladigan yorilishlar asosan semirib ozishdan yoki tug'ruqdan keyingi holatlar oqibatida yuzaga kela boshlaydi. Shu sababdan ham hozir biz sizlarga uy sharoitida bu yorilishlardan xalos bo'lish usuli haqida foydali bo'lgan ma'lumotlarimizni aytib o'tmoqchimiz. Bu aralashmamiz oddiy 3 mahsulotdan tashkil topgan bo'lib, buni tayyorlash uchun esa bizga 1 nechta aspirin tabletkasi, 2 osh qoshiq zaytun yog'i va 1 dona tuxum kerak bo'ladi xolos. Oldiniga aspirin dori vositasiga ozgina suv qo'shib, pasta holatiga olib kelish talab qilinadi. So'ngra unga iliq zaytun yog'i va tuxum solib, yaxshilab aralashtirib, bo'tqa holatiga olib kelish tavsiya qilinadi. So'ngra tayyor bo'lgan aralashmani terida yorilish kuzatilgan sohalarga surtib, 20 daqiqa davomida ushlab turilib, 20 daqiqadan keyin iliq suv yordamida yuvib tashlash kerak bo'ladi. Bu muolajani haftasiga 2 marotaba qo'llash orqali qisqa muddat ichida terida hosil bo'lgan yorilishlardan xalos bo'lib, teringizning asl holatiga kelganiga o'zingiz guvoh bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Eslatma o'rnida shuni aytishimiz lozimki, teridagi bu yorilishlardan xalos bo'lish uchun vitamin E va vitamin C vaqti-vaqti bilan iste'mol qilib turish tavsiya qilinadi. Ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.